Hududlarni rivojlantirish, har bir tarmoq va sohalar kesimida yuqori samaradorlikka erishish, aholi muammolarini o'rganish, ularga qulay shart-sharoitlarni yaratib berish, eng muhimi odamlarning roziligini olish bugungi kunning eng dolzarb vazifalari sifatida belgilangan va shu asosda reja va maqsadlarning amalga oshirilishini ta'minlash bo'yicha harakat qilinyapti. Yil davomida erishgan natijalarimiz va ularning samarasini o'zaro sarhisob qilganimizda yutuqlarimiz bilan birga kamchiliklarimiz ham ko'zga tashlanadi albatta. Bu esa kelgusi yilgi rejalarning yanada puxta ishlanishini, harakatlarimizda esa yanada mas'uliyat talab etilishiga undaydi. Xalq deputatlari Chilonzor tumani kengashining navbatdagi sessiyasi ana shu jarayonga bag'ishlandi va tumanni rivojlantirish strategiyasining yil davomidagi samaradorligi tahlil qilindi. 2021-yilda Chilonzor tumanida ham iqtisodiyotni barqaror ushlab turish, tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash va eng muhimi rivojlanish yo'lidan chalg'imaslik maqsadida harakat qilindi. Albatta bu yo'lda oson bo'ldi deyishdan yiroqmiz. O'ziga yarasha qiyinchiliklar, sinovlar kechdi. Eng asosiysi bu islohotlar natijasida tumanimizni aholisi uchun farovon va munosib turmush sharoitini yaratib berishimiz kerak. Odamlarimiz yetarli daromad topish uchun eng qulay biznes va investitsiya muhitini shakllantirib, yangi korxonalar va ish joylarini ko'paytirishimiz zarur. Bu borada davlatimiz rahbari tomonidan ishlarni mahallabay tashkil etish borasida olib borayotgan islohotlar bunga yaqqol namuna bo'ladi. Jumladan joriy yil obod mahalla va obod xonadon dasturi asosida bir mahallada obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari uchun 2 milliard so'mdan mablag' ajratilgan, bundan xabaringiz bor. Zamonaviy mahalla dasturi asosida har bir mahallaga idoralarni qurish va rekonstruksiya qilish ishlari jadal olib borilmoqda. Mahalla fuqaro raislari faoliyatini reytingini baholash orqali rag'batlantirish tizimi joriy etildi. Har bir mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish, kambag'allikni qisqartirish, bandlikni ta'minlash bo'yicha tuman hokimi yordamchisi hamda yoshlar masalalari bo'yicha shahar hokimining vakili, yoshlar yetakchisi lavozimlarini joriy etilganligi har bir mahalla misolida yaqqol namuna bo'la oladi. Yoshlar va xotin-qizlar bandligini ta'minlash, ularning faolligini oshirish, tadbirkorligini qo'llab-quvvatlash, kambag'allikni qisqartirish masalasi dolzarbligicha qolmoqda. Bu borada ko'rilayotgan chora-tadbirlar samarasi o'laroq butun respublika miqyosida ishsiz yoshlar, nofaol xotin-qizlar xatlovdan o'tkazilayotganligi ham sizga ma'lum. Muhimi esa ushbu jarayonlarning natijadorligi va samara ko'rsatishidir. Chilonzor tumanida bu bo'yicha qanday ishlar qilinyapti? Tumanda yil boshidan 526 ta ehtiyojmand oilalar ro'yxati temir daftarga kiritilgan. Saxovat va ko'mak jamg'armasi mablag'lari hisobidan yil boshidan mazkur oilalar uchun 1 milliard so'mdan ortiq mablag'lar ajratilib, joriy yil boshidan temir daftarga kiritilgan oilalarga moddiy va huquqiy yordam berilishi natijasida 119 ta oila, 313 nafar oila a'zolari temir daftardan chiqarishga erishildi. Shuningdek, 140 ta oilaga 70 million so'mlik oziq-ovqat jamlanmasi, bitta oilaga uyni ta'mirlash uchun 30 million so'm mablag', 3 nafar fuqaroga dori-darmon olish uchun 28 million so'mlik mablag', 455 ta oilaga 565 million so'mlik bir martalik moddiy yordam, 24 nafar fuqaroga 295 million so'mlik jarrohlik amaliyoti uchun moddiy yordamlar ajratildi. Sessiyada ta'kidlanishicha, shu kunga qadar ayollar daftariga kiritilgan 5724 nafar xotin-qizlarning muammolari tizimli ravishda hal etilgan. Ularga har tomonlama ko'mak berish maqsadida muhim chora-tadbirlar rejalari ishlab chiqilgan. Jumladan 393 nafar xotin-qizlarning bandligi ta'minlandi. 97 nafar kasb-hunarga o'qitildi. 91 nafari tadbirkorlikka jalb etilib, ularga imtiyozli kreditlar ajratildi. 1099 nafar qizlarga moddiy yordam ajratildi. 379 nafar manzilli tibbiy yordam hamda 1246 nafarga huquqiy normativ holatlar tushuntirildi. 1178 nafariga esa psixologik yordam ko'rsatilib, bu ishlarga 8 milliard 655 million so'mdan ortiq mablag'lar yo'naltirildi. Shuningdek, joriy yilda tumanda yoshlarga oid davlat siyosatini sifatli amalga oshirish va yoshlar bilan ishlashning yangicha tizimini joriy etish natijasida 1802 nafar yoshlarning bandligi ta'minlandi. Shundan 583 nafar yoshlar doimiy ish bilan ta'minlandi. 322 nafari kasb-hunarga, 274 nafari tadbirkorlikka o'qitish uchun yo'naltirildi. 202 nafar yoshlar o'zini o'zi band qilgan sifatda ro'yxatdan o'tkazilib, ularga muayyan yo'nalishda faoliyatini yo'lga qo'yish uchun amaliy yordamlar ko'rsatildi. Bundan tashqari 104 nafar yoshlarga imtiyozli kreditlar olishga to'liq ko'maklashildi. 2021-yil davomida yoshlar jamg'armasi mablag'lari hisobidan yoshlar daftariga kiritilgan 388 nafar yoshlarga 1 milliard 983 ming so'm miqdorida
ijtimoiy iqtisodiy yordamlar ko'rsatildi. Jumladan 135 nafar yoshlarga 209 million so'm miqdoridagi bir martalik yordam ko'rsatildi. 29 nafariga 58 million so'm miqdorida tadbirkorlik, kasb hunari, haydovchilik va qayta tayyorlov kurslari uchun mablag'lar ajratildi. 108 nafar yoshlarga 1 milliard so'm miqdorida o'zini o'zi band qilgan yoshlarga zarur bo'lgan asbob-uskunalar olib berildi hamda ularga doimiy ko'mak berib kelinmoqda. Ijtimoiy soha obyektlarining holati va bugungi kun talabidan kelib chiqqan holda ularda zamonaviy shart-sharoitlarni yaratishga qaratilgan chora-tadbirlar ham har bir hudud miqyosida izchil amalga oshirilishi belgilab qo'yilgan. Maktabgacha ta'lim tashkilotlari, maktablar va oilaviy poliklinikalarni zamonaviylashtirish choralari Chilonzor tumanida qay ahvolda? 2021-yil davomida Obod mahalla davlat dastur doirasida 27 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlari kapital ta'mirlanib, ularga 11 milliard 100 million so'm miqdorida pul mablag'lari ajratildi. Tuman xalq ta'limi bo'limi tasarrufida 32 ta umum ta'lim, 4 ta ixtisoslashtirilgan umum ta'lim maktablari, 2 ta maxsus maktab internatlari va 6 ta nodavlat umum ta'lim maktablari faoliyat yuritmoqda. Tuman mahalliy byudjetni 2021-yil byudjet parametrlari doirasida 34-oilaviy poliklinikani kapital ta'mirlash ishlari uchun 1 milliard 875 million so'm, 35-sonli oilaviy poliklinikaning kapital ta'mirlash uchun 1 milliard 740 million so'm va 39-oilaviy poliklinikaning kapital ta'mirlash uchun 1 milliard 696 million so'm mablag'lar ajratildi hamda to'liq ta'mirlandi. 2021-yilda tuman miqyosidagi makro iqtisodiy ko'rsatkichlar bajarilishi bo'yicha ham sessiya davomida ma'lumotlar keltirib o'tildi. Jumladan sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi 7 trillion 400 milliard so'mni tashkil etgan bo'lsa, o'sish sur'ati 120,6% ga yetgan. Shu jumladan hududiy sanoat mahsulotlari hajmi esa 6 trillion 835 milliard so'mga yetgan. Pudrat qurilishlari hajmi 1 trillion 660 milliard so'mni, o'sish sur'ati 114%. Chakana tovar aylanmasi 7 trillion 939 milliard so'mni, o'sish sur'ati 114%. Jami xizmatlar hajmi 11 trillion 633 milliard so'mni, o'sish sur'ati 111% tashkil etishi kutilmoqda. Tumanda 2113 ta sanoat korxonalari faoliyat yuritib kelmoqda. Shundan 10 tasi yirik sanoat korxonalari hisoblanadi. Har bir hudud iqtisodiyotini belgilashda tadbirkorlik sohasining rivojlanishi muhim omil sifatida qaraladi. Shu asosda Chilonzor tumanida ham aynan ushbu sohani rivojlantirishga qaratilgan aniq rejalar bo'lishi talab etiladi. Umuman olganda aholi bandligini ta'minlash, oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish harakatlari qay ahvolda? Chilonzor tumanida 14360 ta tadbirkorlik subyektlari ro'yxatga olingan bo'lib, shundan 13835 tasi kichik biznes subyektlari va 5600 tadan ortiq yakka tartibdagi tadbirkorlik subyektlari hisoblanadi. 2021-yilda kichik biznes subyektlarini tashkil etish rejasi 2025 ta bo'lib, hozirgi kungi rejaga nisbatan 116% ni tashkil etadi. 2021-yilning yanvar-noyabr oylari mobaynida 1927 ta yangi kichik biznes subyektlari tashkil etilgan bo'lsa, ushbu davrda 298 ta subyektlar tugatilgan. 2021-yil 1-noyabr holatiga faoliyat ko'rsatmayotgan kichik korxonalar soni 525 tani tashkil etmoqda. Oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari asosida 604 ta loyihaga 27 milliard 100 million so'm kredit ajratildi. Shundan har bir oila tadbirkor dasturi asosida 367 ta loyihaga 17 milliard 400 million so'm. Ayollar tadbirkor dasturi asosida 129 nafar ayolga 4 milliard so'm. Yoshlar tadbirkor dasturi asosida 106 nafar ayolga 5 milliard 600 million so'm kreditlar ajratilib, bu yo'nalishda 907 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Mahallalar obodligi va farovonligi yo'lida respublikamiz bo'ylab amalga oshirilayotgan islohotlar chekka-chekka hududlarimizning ham yanada farovon bo'lishini ta'minlaydi. Eng muhimi esa bu bo'yicha belgilangan rejalarni bajarish va ushbu jarayonga mas'ul bo'lishdir. Chilonzor tumanida ham ushbu holat bo'yicha zarur harakatlarni kuzatish mumkin va bu holatda odamlarning roziligini olish tamoyili asosiy vazifa sifatida qaralyapti. Tumanda jami 598.788 kvadrat metr asfalt qilish ishlari amalga oshirildi. Massivlar orasida 120 ta bolalar maydonchasi, 106 ta street workout va sport maydonchalari o'rnatildi. Tumanda joylashgan jami 1231 ta ko'p qavatli uylarning 100 tadan ortig'ida fasad qismini ta'mirlash, 19500 kvadrat metr tom qismi joriy ta'mirdan chiqarish amalga oshirildi. Obodonlashtirishlarning moddiy texnikasini yanada yangilash
hattoki oddiy bir hozir boshqa narsani ortishda ba'zi bir texnikalarga juda katta ehtiyoj sezdik biz. Shu agar keyingi yilda mana shu masalalar ham juda hal qilinsa, yangi bir texnikalar olib kelinsa juda katta bir yordam bo'lardi. Juda ham to'g'ri aytdingiz. Bir texnikalarni yangilash masalasida barcha choralarni ko'ryapmiz. Mana maxsus transport o'ziga bu yil o'zida 8 ta yangi mashina olib keldik oxirgi 5 oy ichida. Obodonlashtirishga ham 10 dan ortiq texnikalar olib kelindi. Endi bizdan talab qilinadigan narsa hozir mavjud texnikamizdan samarali foydalanish o'rniga qo'ysak, menimcha ko'proq natijaga erishsak kerak. Chunki mana bir 20 kundan ortiqroq tinimsiz hammamiz birgalashib mehnat qildik, lekin shu paytda mavjud texnikalarimizni qanaqa foydalanganimizni o'zingizlarga yaqqol ayon. Biz hozir o'sha tizimini bir qayta ko'rib chiqish chorasini ko'ryapmiz. Xudo xolasa bu bo'yicha men o'ylayman yaxshi o'zgarishlar bo'lsa kerak. Har bir sohani rivojlantirishda zaxiralar va imkoniyatlar mavjud. Bu borada strategik yo'nalishlarni belgilab olish zarur sanaladi. Ayniqsa raqobatbardosh mahsulotlar ishlab chiqarish orqali iqtisodiy o'sish sur'atlarini yanada kengaytirish imkoniyati vujudga keladi. Eksportbop mahsulotlar ishlab chiqarish, ular uchun yangi xalqaro bozorlar topish va eksportni ko'paytirish, tranzit salohiyatidan to'liq foydalanish Chilonzor tumanining ham maqsadli dasturidan o'rin olgan. Tumandagi mavjud tadbirkorlik subyektlarini sog'lomlashtirish, kreditlar berish, soliq imtiyozlari berish, infrastruktura va kommunikatsiyani yaxshilashda yordam berish hamda ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash orqali hududdagi ijtimoiy ma'naviy muhitni yaxshilash, yangi ish o'rinlarini yaratish, aholi bandligini ta'minlashga erishish piravard maqsadimiz bo'lib qoladi. Mahsulotlarimizni ichki va tashqi bozorlarga yetkazish, ularni tannarxini tushirish uchun transport logistika sohasini rivojlantirishimiz zarur. Tuman miqyosida investitsiyalar miqdorini oshirish orqali iqtisodiy barqarorlikni ta'minlash mumkinligini bugun barcha anglab yetgan. Shu sabab xorijiy investitsiyalar oqimini kengaytirish va ularni maqsadli sarflash masalasi dolzarb sanaladi. Bu borada Chilonzor tumanining ham kelgusi maqsadlari ulkan. 2022 yil, 2026 yillarda tumanda jami 13 trillion 100 million so'mga teng, shundan 418 million dollar to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiya bo'lgan 163 ta loyiha amalga oshirishi rejalashtirilgan. Hamda mazkur loyihalar doirasida 21 mingdan oshiqroq yangi ish o'rinlari yaratish ko'zda tutilmoqda. Jumladan 2022 yilda 5 trillion 4 milliard so'mlik investitsiyalar o'zlashtirilishi hamda 35 ta yangi yirik quvvatlar ishga tushirilishi rejalashtirilmoqda. Investitsiya jalb etishning samarali vositalaridan biri bo'lgan davlat xususiy sheriklik mexanizmlarini transport, energetika, yo'l, kommunal, tibbiyot, ta'lim kabi sohalarga keng tatbiq etish kerak. Sohani rivojlantirish bo'yicha ishlatilmagan zaxiralar juda katta. Shu bois xizmatlar sohasining strategik yo'nalishlarini bu borada tuman mutasaddilarining kelgusi yildagi xizmatlari hajmini keskin oshirishimiz kerak bo'ladi. Joriy yilda Chilonzor tumanida jami eksport hajmi 115,5 million dollarni tashkil etib, shundan 112 million dollar sanoat, 3,5 million dollar meva sabzavotlar hisobiga amalga oshirildi. Kelgusi yilda eksport hajmini 91,2 million dollarga yetkazish maqsad qilingan. Bundan tashqari yoshlar bilan ishlash borasida ham bir qator rejalarga to'xtalib o'tildi. Xususan 2022 yilda yoshlar bilan ishlashning yangicha tizimi yanada samarali va sifatli tashkillashtirishni rejalashtirib, ishlarni xonadonbay tashkil etish ko'zda tutilgan. 2022 yil davomida yoshlar jamg'armasi mablag'lari hisobidan 850 nafardan ortiq yoshlarga 6 milliard 400 million so'mdan ziyod iqtisodiy ijtimoiy yordam ko'rsatilishi rejalashtirilgan. Sessiya kun tartibidan o'rin olgan yil sarhisobining barcha yo'nalishlari bo'yicha tahlili muhokamalar asosida kechdi. Sohalar kesimida har bir yutuq va kamchiliklarga alohida e'tibor qaratildi. Yo'l qo'yilgan xatolarning yanada takrorlanishining oldini olish bo'yicha kelgusi rejalar tasdiqlandi. Har bir mutasaddi rahbarlarning faolligi va mas'uliyati bu borada muhim ahamiyat kasb etishi aytib o'tildi.